Alaykum, bolalar. Men sizlarga muhim yangilik tayyorlab qo'yganman. Bu Minecraft kinosi haqida. Sizlar Minecraft kinosini ko'rganlar bor bo'lsa kerak, ba'zilar ko'rmagan. Bugun men o'sha Minecraft kinosini chiqarmoqchiman. Agar shu video sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, siz like bo'lib, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz yoz oxirigacha 2000 ta bo'lishimiz kerak. Hozir biz 84 tamiz. Sizlarga rahmat obuna bo'lganlar uchun. Xo'sh. Bo'lmasam men, xayr, bolalar. Albatta shu Minecraft kinosini chiqaraman. Faqat qismdan ko'rasizlar, boshqa ilojim yo'q. 1 soatli, lekin chiqara olmas ekanman. Xullas, xayr hammaga. Like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr, bolalar.